Ondan ortiq tasodifiy faktlar. Men sizni xafa qilmoqchi emasman, lekin pul qog'ozdan yasalmagan. Pul daraxtda o'smasligi ham bor gap. Aksariyat banknotalarning 25% zig'ir, 75% esa paxtadan iborat. Shuning uchun ularning ko'rinishi qog'ozdan keskin farq qiladi. 19-asrda pergamentdan pul ishlab chiqarilgan, shuning uchun ularni osongina soxtalashtirish mumkin bo'lgan. Yozda Eyfel minorasi deyarli 15 santimetrga o'sadi. Materiyani qizdirganda zarralar faolroq harakatlanadi va ularning hajmi ortadi. Bu jarayon termal kengayish deb ataladi. Harorat pasayganda materiya yana qisqaradi. Bu ta'sir gazlarda ko'proq seziladi. Uni suyuqlik va qattiq moddalarda ham kuzatish mumkin. Shu jumladan temirda ham. Shuning uchun odamlar ko'priklar kabi katta tuzilmalarni kengayuvchi bo'g'inlar yordamida qurishadi. Bu esa strukturaning zararsiz kengayishi va qisqarishiga imkon yaratadi. Asal ming yillar davomida aynimasligi mumkin. Asalarilar gullarga qo'nishadi va shirin nektar yig'adilar. Keyin ular nektarni o'z uyasiga olib boradi va boshqa ishchi asalarilarga beradi. Bu asalarilar nektar tarkibidagi suv miqdorini kamaytiradi. Suyuqlikni doimiy ravishda so'rib oladi va qaytarib chiqaradi. Ari qayt qiladi. Ularning oshqozonidagi maxsus fermentlar nektardagi glyukozani parchalaydi va u yanada nordon bo'ladi. Asalarilar bu nektarni maxsus bo'linmalarga joylashtiradilar va suvni tezroq bug'lanishi uchun qanotlari bilan shamollatadilar. Yuqori kislotalilik va past suv miqdori asalni uzoqroq saqlanishiga yordam beradi. Mahsulot aynishiga sabab bo'luvchi bakteriyalar bunday sharoitda yashay olmaydi. Ko'p yillar oldin odamlar matraslarini yerdan ko'tarmasdilar. Bu amaliyot ilk bora qadimgi Misrda paydo bo'lgan va boshqa ko'plab madaniyatlarda davom etgan. Odamlar polda uxlash sovuq ekanligini va agar yerdan ko'tarilsa, to'shakni isitish osonroq bo'lishini tushunishdi. Ilgari uylar sovuq bo'lar edi. Eshiklar va derazalar hozirgidek mustahkam bo'lmagan. Markaziy isitish tizimi yo'q edi. Shuning uchun odamlar isinishning boshqa usullarini izlashlari kerak edi. Issiq havo odatda yuqoriga ko'tariladi. Balandroq bo'lsangiz, poldagi kabi sovqotmaysiz. Bundan tashqari, bu narsa yotoqni toza saqlashni osonlashtiradi. Ilgari uy poli hozirgidan ancha iflos bo'lib, bu odatda to'shakka ham ta'sir o'tkazgan. Keling, suhbatimizni shu mavzuda davom ettiraylik. Sizningcha, odamlar tabiati nima uchun ozodalikni yoqtiradi? Bundan ming yillar avval yashab o'tgan ajdodlarimiz ham hojatxonadan foydalanganlar, taroq yordamida sochlarini tartibga keltirganlar. Ular ham uylarini va o'zlarini toza tutgan. Gigiyena va tozalikka bo'lgan tabiiy ehtiyojimiz jirkanish tuyg'usi tufayli. Bu bizning tanamizni turli zararli infeksiyalardan himoya qiluvchi mexanizm. Shuning uchun ba'zi hidlar va narsalarga nisbatan sezgirroqmiz. Ammo insonlarda hali ham bir qancha bemaza odatlar bor. Kompyuter oldida ovqatlanish kabi. Lekin bilasizmi? Jonivorlar orasida ham ozodalari bor. Masalan, shaqildoq ilon atrof muhitni toza saqlashni yaxshi ko'radi. Ba'zilari ov paytida o'tlarni chetga surish uchun bo'yin va boshlarini ishlatadi. Ko'p hayvonlar o'zlarining bo'lajak o'ljasiga intilish uchun yo'llarini bo'shatadi. Shu jumladan sudralib yuruvchilar ham. Sababi o'simlik qanchalik kichik bo'lsa, o'lja ovlash imkoniyati shunchalik yuqori bo'ladi. Qushlar ham uyalarini oziq-ovqat qoldiqlari va boshqa chiqindilardan tozalaydi. Shu tufayli ularning inlari dushmanlari nazariga kamroq tushadi. Ayni paytda kosmosda oydagi soyalar bizning sayyoramizga qaraganda quyuqroq, ya'ni to'qroq rangda. Buning sababi yer atmosferasi ko'proq yorug'lik tarqatadi. Lekin agar siz oyga uchsangiz, qayerga ketayotganingizni ham ko'ra olmaydigan zulmatga duch kelasiz. Oy yuzasida esa yangi oyoq izlarini uchratasiz. Odam bir necha 10 yillar davomida bu yerda bo'lmagan, lekin oyoq izlari kechagina qoldirilganga o'xshaydi. Sababi oyda na suv, na shamol bor. Shuning uchun bu izlarga hech narsa zarar yetkaza olmaydi. Har qanday iz millionlab yillar davomida bu yerda saqlanib qolishi mumkin. Umuman olganda,
qayerga qadam qo'yganingizga doimo e'tibor qarating. Yerning yadrosida shu qadar ko'p oltin borki, u bilan butun sayyorani qoplab chiqish mumkin. Agar shunday qilinsa, unda oltin tizzangiz barobar bo'lardi. Ming yillar davomida odamlar yer ostidan ko'plab qimmatbaho minerallarni qazib olishgan. Shuning uchun ma'lum hududlarda ba'zi zaxiralar tugab qolgan bo'lishi mumkin. Ammo yer yuzida hali ham bunday konlarning katta miqdori mavjud. Siz faqat yadroga yanada yaqinlashishingiz kerak. Bularning barchasi yer paydo bo'lishi paytida yuz bergan son-sanoqsiz meteoritlar tufayli. Meteoritlarda turli xil minerallar, shu jumladan oltin bor edi. O'sha paytda yer biroz suyuq holatda bo'lgan. Shuning uchun og'ir oltinning ko'p qismi yadro yaqinida joylashgan. Yadro atrofida joylashgan silikat mantiyasi esa katta miqdorda oltin va boshqa minerallarni o'ziga tortgan. Afsuski, ularning aksariyatiga yetib borishning imkoni yo'q. Biz taxminan 2900 km chuqurlik haqida gapiryapmiz. U yerdagi harorat esa 1000 daraja atrofida. Boshqacha qilib aytganda, u yer juda issiq. Agar kosmosga uchmoqchi bo'lsangiz, albatta sizga skafandr kerak bo'ladi. Koinotda usiz ham yashash mumkin, ammo hayot 15 soniyadan ko'proq davom etmaydi. Shu payt ichida xushingizni yo'qotasiz, chunki kislorod miyangizga yetib bormaydi. 1965-yilda texnik xodim kostyumining vakuum kamerasida tasodifan muammo paydo bo'ldi. U 12-15 soniyadan keyin xushini yo'qotdi. 27 soniyadan so'ng uning kostyumi qayta tuzatildi. Keyinroq u tilidagi namlik qanday qaynay boshlaganini sezganini aytgan. Shuningdek, ta'm bilish hissini yo'qotgan. Voqeadan 4 kun o'tgach, sezish hissi qaytgan. Kosmosda nafasingizni ushlab tura olmaysiz. Shuning uchun bu usul yordam bermaydi. Bir soniyada yoq, o'pkangiz yorilib ketadi. Chunki ichidagi havo kengayadi. Shuningdek, tanangizning boshqa qismlaridagi kislorod ham. Oqibatda inson shar kabi ishadi. Faqat terining elastikligi tufayli yorilib ketmaysiz xolos. Tanangizdagi suyuqliklar bug'lana boshlaydi. Dahshatning o'zginasi okean ko'k rangi quyosh sababidan. Quyosh porlayotganida suv spektrining uzunroq to'q sariq va qizil nurlarini o'zlashtiradi. Qisqaroq ko'k ranglarni esa aks ettiradi. Lekin bu faqat katta hajmdagi suvga taalluqli. Shuning uchun stakaningizdagi suv rangini ko'k okeanga hech qanday aloqasi yo'q. Okean ko'plab muhim funksiyalarni bajaradi. Birinchidan, u sayyoramizdagi barcha kislorodning 50-80%ini ishlab chiqaradi. Shu tariqa hayotimizni saqlab qoladi. Lekin u internet ishlashda ham katta ahamiyat kasb etadi. Ajoyib videolar yoki serial ko'rayotganingizda okeanga albatta rahmat ayting. Internet yetkazuvchi va odamlarga undan foydalanish imkonini beruvchi kabellarning aksariyati suv ostidan o'tgan. Yuzlab kilometr suv osti aloqa kabellari okean tubini kesib o'tadi. Ularni o'rnatishda ushbu vazifa uchun mo'ljallangan maxsus qayiqlardan foydalaniladi. Simlarga hech narsa shikast yetkazmasligi uchun ular okean tubining nisbatan tekis joylariga yotqiziladi. Bundan tashqari, kabellar halokatlardan va katta okean ekotizimlardan uzoqroqda o'rnatiladi. Bu kabellarning ba'zilari shikastlanishdan himoya qiluvchi maxsus qoplamaga ega. Shuning uchun och akulalar va qiziquvchan baliqlar ularni tishlay olmaydi. Daraxtlar gapira oladi. Odamlar kabi emas albatta, ammo ular muloqot qilishning o'ziga xos usulini kashf qilishgan. Ildizlari yer osti tarmoqlari orqali bog'langan. Bunday tarmoq daraxt to'ri deb ataladi. Ushbu tarmoq tufayli daraxtlar bir-biri bilan resurslar almashishi mumkin. Ular shu tarzda muloqot qiladi. Ildizlar orqali ular ozuqa moddalarini va suvni bir-biriga o'tkazadi. Masalan, o'rmonda ona daraxt yoki eng kuchlisi bor. U ozuqa moddalari va shakarni yaqin atrofda o'sadigan kichik daraxtlar bilan baham ko'radi. Rahmat senga, ey mehribon daraxt. Qarang, issiq quyoshli kunda qancha hasharotlar uchib yuribdi. Ular qizib ketadi deb o'ylashingiz mumkin. Ko'p vaqtlarini quyosh ostida o'tkazadilar axir. Ammo unda emas. Chunki tanalarida tarkibida melanin bo'lgan qora egzoskeletlar mavjud. Ular quyosh nurlaridan himoya qiladi.
Ammo yer osti, suv tubi yoki tunda yashaydigan hasharotlarning terisi yupqaroq va ochroq bo'ladi. Kunduzi quyosh ostida vaqt o'tkazish aynan ularning terisiga zarar yetkazadi. Bu ma'lumotlarni siz avval ham qayerdadir eshitganmisiz? Kommentariyalarda mulohazalaringizni yozib qoldiring va YouTube'dagi eng zo'r videolarni birinchilardan bo'lib ko'rish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Shuningdek, qanday mavzularda yangi videolar tayyorlashimizni istashingizni ham yozib qoldiring. Ekspert mediadan uzoqlashmang.